Prezident Mirziyoyevga video murojaat qilgan andijonlik tadbirkor ustidan hukm kechiktirildi. Mikrofon oldida Zamira Shukur. 11 yanvar kuni Andijon viloyat soliqchilarining 100 ga yaqin odamga ish bergan Isroilov shirkatiga nisbatan mulkiy da'vosini ko'rib chiqishi belgilangan mahkama 13 yanvarga qoldirildi. 11 yanvar kuni mahalliy vaqt bilan soat 2 da Andijon viloyat xo'jalik sudida soliq boshqarmasining Magnit savdo ishonch MCJ'ga nisbatan mulkiy da'vosi ko'rib chiqildi. Ozodlik muxbiri mahalliy vaqt bilan oqshomgi soat 6 da bog'langanida shirkat egasi Rafiqjon Isroilov sud qaror chiqarishni juma kunga qoldirganini bildirdi. Juma kunga qoldirildi, ko'proq biror narsa hech narsa aniq bo'lmadi shekilli. Bugun sud 1 soatdan keyin bo'ldi. Meni konsultantim ham ular tomonidan, soliq tomonidan ham qatnashdi. Juma kunga qoldirildi bizda natijani. Xudo xohlasa yaxshilik bo'lsa kerak. Yaxshilik kutaylik. Xudo xohlasa yaxshilik bo'lsa kerak. Lekin ayon bo'lsa kerak. Dedi Rafiqjon Isroilov. 11 yanvar kuni Andijon viloyat xo'jalik sudi Andijon soliq boshqarmasining Magnit savdo ishonch shirkatini soliq va boshqa majburiy to'lovlar bo'yicha 1,952,165,568 tiyin soliq qarzini undirish uchun mol-mulkka qaratilgan da'vo arizasini ko'rib chiqib hukm chiqarishi kutilgan edi. Mahkamada 100 ga yaqin odamni ish bilan ta'minlab kelgan Magnit shirkati mulkining musodara qilinib, uning bankrot bo'lish ehtimoli kuchaygan ortidan shirkat egasi 49 yashar Rafiqjon Isroilov 3 yanvar kuni YouTube portali orqali prezident Shavkat Mirziyoyevning o'ziga bevosita murojaat qilgan edi. Oliy xo'jalik sudi, xo'jalik sud tomonidan qilinayotgan narsalarni biz tushunmayapmiz. Hech qanaqa biron bir qadam yaxshilik qilish rejasi yo'q bo'lardi. Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizdan yordam so'raymiz. Bizning ishxonamiz yopilib ketish arafasida. Mening iltimosim xo'jalik sudi qarorlarini qayta ko'rib chiqishini va qonuniy yordam ko'rsatishini iltimos qilgan bo'lardim. Deb tugatgan edi 7 daqiqalik video murojaatini andijonliklar orasida muzqaymoq va tortlari bilan yaxshi tanilgan tadbirkor Isroilov. Shavkat Mirziyoyev: Shaxsan men ikkitagina ish o'rnini yaratgan tadbirkorni men boshimga ko'tarishga tayyorman. Deb bayonot berib turgan bir paytda 100 ga yaqin odamga ish bergan xususiy tadbirkorning soliqchilar bosimi bilan sindirilayotgani haqidagi bu murojaat ijtimoiy tarmoqlarda ancha keng tarqaldi. Rafiqjon Isroilov va uning shirkatida ishlayotganlar ham Andijon xo'jalik sudi hukm chiqarishni kechiktirganini, voqeaning keng jamoatchilik balki yuqori davlat idoralari diqqatiga tushgan ehtimoli bilan bog'lamoqda. Andijon viloyat xo'jalik sudi 100 ga yaqin odamni ishsizlar armiyasi safiga tashlovchi qaror qabul qiladimi yoki tadbirkorning o'z faoliyatini davom ettirib, yangi ish o'rinlari yaratish uchun imkon beradimi, hozircha noma'lum. Bu savolga oydinlik kiritadigan qarorning juma kuni qabul qilinishi kutilmoqda. Bu jarayonni Ozodlikda biz bilan